Bursa, 1396 yil. Fitna nima ekanligini o'sha kuni angladim. Hunda Fatima xotin bilan turmush qurganlarga endigina bir necha oy bo'lgandi. Rafiqasi ham o'ziga o'xshab kamtarin, go'zal axloqli, qanoatli va toza qalbli inson edi. Sulton qizi bo'lishiga qaramay sodda va sabrli, bu meni hayron qoldirdi. Uni ham yaxshi ko'rib qoldim, chunki u ham Muhammad Shamsiddinni yaxshi ko'rar edi. Amir Kulol vafot etganidan keyin birinchi marta uni bunchalik yaxshi ko'radigan insonni ko'rib turishim edi. Hatto unga hadiya sifatida bir ro'molcha ham bergandi. Bu ro'molcha Valida Sultonning hadiyasi edi. Yoshligida o'z qo'llari bilan to'qigan ekan. Muhammad Shamsiddin bu ro'molchani har doim o'zi bilan olib yuradigan bo'ldi. U ham uni yaxshi ko'rardi. Demak, yaxshi ko'rish uchun uni kimgadir aytishi shart emasdi. Gapirmasdan biror narsa demasdan ham boshqalar tomonidan sevilish mumkin edi. Menga o'xshab, men ham gapira olmasdim. Biroq Muhammad Shamsiddinni juda yaxshi ko'rardim. Muhammad Shamsiddin tunlarning birida yarim kechasi o'z xonasidan chiqib keldi. Yon tomondagi xonaga kirib o'tirdi. Shamchiroqni yoqdi va qo'liga Qur'oni Karimni olib o'qishni boshladi. Har kuni tun yarmida Qur'on o'qishga odatlangandi. Lekin bugungi holati farqli edi. Bu holatni bilaman, chunki bir necha marta o'zim guvohi bo'lganman. Men ham shundoqqina yonida turardim. Bir muddat ko'zlarini yumdi, lekin Qur'on o'qishda davom etayotgandi. Tilida oyatlar, yuzida esa boshqacha bir holat. O'qigani sari menga ta'sir qilayotgandi. Qur'on o'qiyotganida atrofni qorong'ilik bosdi. Ranglar so'nib, makon o'zgardi va hamma narsa ko'zdan g'oyib bo'lgandek bo'ldi. Shu payt bir ovoz eshitildi. Bu Muhammad Shamsiddinning ovozi emasdi. Avvallari bu ovozni eshitmagandim. Shunday ovoz kelayotgandi. Allohim, bizga yordam ber. Bu jang maydonida bizni yolg'iz tashlab qo'yma. Muhammad Shamsiddin biroz o'tib jim bo'lib qoldi va ko'zlarini ochdi. Atrof yana yorisha boshladi. Ko'zdan yo'qolgan narsalar yana paydo bo'ldi. Ne ko'z bilan ko'raylikki, jang maydonining o'rtasida turardik. Avval bo'lganidek yana jang maydonida edik. Atrofimizda yaralangan yigitlar, bu yigitlar Usmoniylar davlati askarlari bo'lib jangning o'rtasida edilar. Muhammad Shamsiddin kutib o'tirmadi. U yoqdan bu yoqqa yugura boshladi. Jarohatlangan askarlarning yaralarini bog'lar, shifo bo'lsin deb duo qilardi. Hatto boshidagi sallasini yechib, uning matosi bilan askarlarning yaralarini bog'lardi. Yaralarini bog'lar ekan, qani olg'a mart o'g'lonlar, zafar yaqin deb ularga dalda berardi. Uzoqdan kimdir baqirgandek bo'ldi. Bu ovozni tanidim. Allohim, bizga yordam ber degan ovoz egasi jang maydonining o'rtasida dushman bilan jang qilayotgan holdan toyib o'ng qo'lidan jarohat olgan kishi edi. Bu inson boshqa askarlardan farqli edi. Boshida dubulg'a, egniga esa zirh kiygandi. "Hoy yigit," dedi Muhammad Shamsiddinga qarab. "Men ham jarohat oldim. Yaramni bog'lab qo'ysang yaxshi bo'lardi." Muhammad Shamsiddin u tomon yurdi. Haqiqatan badanida qilich izi bor edi, ammo qo'lida yarasini bog'lashga hech narsa qolmagandi. Hatto sallasini ham askarlarning yarasiga ishlatgandi. Shu payt cho'ntagidagi ro'molcha esiga tushdi. O'ylab o'tirmadi, ro'molchani o'rtasidan yirtib yaralangan qo'lini duolar qilgancha bog'lab qo'ydi. "Baraka top," dedi haligi inson. Muhammad Shamsiddin faqatgina boshini egdi, keyin unga yaqinlashib, "Alloh sizga madadkor bo'lsin, sultonim," dedi. Hayron bo'lib qoldim. Yaralangan inson Sulton Boyazid edi. Bu qanday tush bo'ldi? Ishona olmadim. To'g'risi, bu holatni tushuna olmadim. To'satdan jang maydoniga tushib qolgandik. Ikkinchi marta bunday holatga tushishim edi. Lekin Muhammad Shamsiddin "Alloh taqdir qilsa hamma narsa bo'lishi mumkin" degandi. Men ham bunga ishongandim. Biroq bu holat farqli edi. Jarohat olgan askarlarning yaralarini bog'ladi. Bu ham mayli, Sulton Boyazidning ham yarasiga malham bo'lgandi. Ammo uni hech kim tanimas, uning kim ekanligini hech kim bilmasdi. Birinchi marta Sulton Boyazidni ko'rdim. Uzun, qora soqolli, burgut burunli, qoshlari chimirilgan, gavdali inson edi.
Hamma yog'i tuproqqa bog'langandi. O'limdan qo'rqmasligi shundoq haybatidan ko'rinib turardi. Lekin o'limdan qo'rqmasligiga faqatgina zafarga bo'lgan ishtiyoqi sabab emasdi. Zafar qozonmoqchi bo'lganida chodirida o'tirib ham buni amalga oshirishi mumkin edi. Shamsiddin Muhammad sultonning yarasini bog'lab bo'lgan cho'kalab o'tirgan joyidan sakrab turdi. Askarlarga qo'shilib yugura boshladi. Keyin sekinlashib qoldi. Yurar ekan, Allohim shifo beruvchi o'zingsan. Hamma narsaga qodirsan deya duo qilardi. To'satdan yana uyda paydo bo'lib qoldik. O'z joyida o'tirar, Qur'on o'qiyotgandi. Boshida sallasi yo'qligini, qo'lidagi ro'molchaning ham yarmi yirtilganini ko'rmaganimda biroz avvalgi voqealarni tushimda ko'rdim deb o'ylagan bo'lardim. Lekin yana shu xonada o'tirar edi, xuddi hech qayerga ketmagandek. Men ham yonginasida edim. Qancha vaqt o'tirdi, qancha vaqt Qur'on o'qidi bilmayman, biroq kun yorishib tashqarida insonlar o'rmalashni boshlaganiga qadar o'qish bilan band bo'ldi. O'sha kunlarda xabarim bo'lmagan bo'lsa-da keyinchalik eshitdim. Xullas, o'sha kungi jangda jarohat olgan askarlarning yaralari ertalabgacha tuzalib ketgan ekan. Tong otgach Sulton Boyazid ham bo'lgan voqealarni eshitibdi. U ham bog'langan yaralarni ochib qarasa, jarohatlari tuzalgan ekan. Bo'lgan voqealardan hayratga tushibdi. Qo'lidagi yarasiga bog'langan matoni ko'rib yana ham hayratlanibdi. Qo'liga bog'langan matoni tanib qolibdi. Bu matoni o'zining rafiqasi to'qigan ekan. Nima bo'lganini tushunmasa ham, bunda bir hikmat borligini his qilibdi. Jarohatlarimizni bog'lagan o'sha yigitchani topib keling deb buyruq beribdi. Qancha qidirishmasin, o'sha yigitni topa olishmabdi. Nihoyat askarlar: "Sultonim, hech qayerdan topa olmadik. Qush bo'lib uchib ketganga o'xshaydi." Askarlarning aytishiga ko'ra, Engurus qalasini darvozasini bizga ochib bergan ham o'sha yigit ekan deyishibdi. Bu holatga hech kim tushunmabdi. Hech kim uning kimligini bila olmagan bo'lsa ham, yaralarini davolagan o'sha insonni kimligini bilmoqchi bo'lib qolaverishibdi. Bir necha kundan so'ng peshin vaqtida shaharda jirchilarning yangroq ovozlari eshitildi. "Xaloyiq, xushxabar! Eshitmadim demanglar. Qo'shinlarimiz Nig'boluda dushmanlarni yengdi. Alloh bizga nusrat berdi." "Xaloyiq, xushxabar! Alloh bizga nusrat berdi. Allohga shukrlar bo'lsin." Bu paytda Muhammad Shamsiddin Shahodat masjidida darveshlar bilan birgalikda fiqh darslari o'tayotgandi. Musulmonlar qo'shini dushman ustidan g'alaba qozongandi. Shu sababli u ham xursand edi. Ko'zlari porlab, yuzi kulardi. Bu xabarni eshitishlari bilan darveshlar shukr namozini ado etishdi. Birgalikda salovatlar keltirib duolar qilishdi. Tashqarida ham xursandchilik ovozlari eshitilardi. Xalq har bir ovozdan salovat aytib shukrlar qilardi. Shaharda bayram boshlanib ketgandi. Xushxabarni eshitgan insonlar bor yo'qlarini ayamay sadaqa qilishdi. Muhammad Shamsiddin uyga qaytganida eshik ostonasida Hindu Fatima xotin uni kutib turardi. Ichkariga kirdik. "Zafar muborak bo'lsin, amirim," dedi. "Ha, shukrlar bo'lsin. Alloh o'z yo'lida jang qilganlarni yolg'iz tashlab qo'ymaydi. Alhamdulillah." Hundi Fatima xotinni aytishicha Sulton Boyazid Nig'boludan Edirnaga qarab yo'lga chiqqanmish. Bir necha hafta ichida Bursaga yetib kelar ekan. Mazkur voqealardan bir necha kun o'tib bir xabar keldi. Bursadan kimdir Edirna saroyiga borgan sultonga xabar jo'natibdi. Xabarda shunday yozilgan ekan: "Sultonim, siz safardaligingizda qizingiz Hindu Fatima xotinni kim ekanligi va qayerdan kelganligi ma'lum bo'lmagan bir mullo bilan unashtirishdi. Ismi Muhammad Shamsiddin. Darveshman deb ko'cha kezib yurar ekan." Bu xabarni eshitgan sultonning jahli chiqib ketibdi. Maslahatchisini chaqirib xabarlarga oydinlik kiritmoqchi bo'libdi. Eshitganlari to'g'ri ekanligini bilgach, darhol yo'lga chiqing. "Hali mening buyrug'imsiz ish qiladigan bo'lishdimi? Mening roziligimsiz qizimni nikohlashdimi? Ikkalasini ham jazolang," deb buyruq beribdi. Buyruqni eshitgan vazir va askarlari kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan ot choptirishibdi. Shamol turib, o'ylotgacha yetib kelishibdi.
O'sha kuni oqshom vaqti bu voqealardan hech kimning xabari yo'q edi. Muhammad Shamsiddin darvesh Yusufni yoniga chaqirdi. Otinga minib yo'lga chiq. O'ylotga borishing kerak. O'sha yerda Sulton Boyazid yuborgan vazir bilan gaplash. Boshlagan ishlardan voz kechsin, bo'lmasa ishlar chatoq bo'ladi. Darvesh Yusuf darhol otiga minib yo'lga tushdi. Yetib borishi bilan sultonning odami bilan uchrashdi. Muhammad Shamsiddin aytgan gaplarni oqizmay tomizmay unga aytib berdi. Ko'zimdan daf bo'l ahmoq, dedi vazir. Bir yolg'onchi chiqib sultonimizni ruxsatini olmasdan qiziga uylansa, bu ham yetmagandek, o'z odamini yuborib sultonimizni buyrug'ini bajarishimizga to'sqinlik qilsa, unday qilmang, vazir janoblari. Amir Buxoriy payg'ambar alayhissalomning avlodlaridan bo'ladi. U zot sunnatdan boshqa amalga qo'l urmaydi. Agar siz payg'ambar alayhissalomning avlodlaridan birini o'ldirsangiz, boshingizdan balo arimay qoladi. Alloh roziligi uchun bunday qila ko'rmang, dedi darvesh Yusuf. Yo'limni to'sma, deb vazir bir zarba bilan darvesh Yusufni yerga yiqitdi. Qani ketdik, deya amr berdi askarlariga. Vazir janoblari, dedi askarlardan biri. Tashqarida kuchli bo'ron ko'tarilgan. O'ylotdan Bursaga boradigan yo'l ancha olis. Yomg'ir va bo'ronda halok bo'lishimiz mumkin. Tinganidan keyin yo'lga chiqsak yomon bo'lmasdi. Otlaning, yo'lga chiqamiz, dedi jahl bilan vazir. Darvesh Yusuf yuziga tushirilgan tarsakidan va Muhammad Shamsiddinga aytilgan haqoratlardan xafa bo'lib, Allohim, Amir Buxoriyni bandalaringning yomonligidan asra. Ko'zlagan manzillarga yetib borisha olmasin, deb duo qildi ichida. Vazir hech kimning gapiga quloq solmay yo'lga tushdi. Yo'lda dahshatli bo'ronga duch kelishdi. Otlari yurolmas, shamolda ko'z ochib bo'lmasdi. Bu ham yetmagandek, shamolda tomiri bilan qo'porilgan daraxtlar askarlarning ustiga tushdi. Askarlarning ko'pchiligi daraxt ostida qoldi. Ba'zilari vafot etdi. Omon qolganlar qaytib borishib bo'lgan voqeani Sulton Boyazidga aytib berishdi. Bu xabar saroyga ham yetib kelgandi, biz ham saroyda edik. Valida Sulton askarlarni darvozaga terib qo'yib, nima bo'lishini kutayotgandi. Biz kelganimizda o'zining xos xonasida nima qilishini bilmay, u yoqdan bu yoqqa borib kelardi. Ko'ryapsizmi? Dedi. U fitnachilarni qilgan ishlarini qarang. Kechagina dushmanni jang maydonida tor-mor etgan qo'shin endi shu xoinlarning fitnasi bilan ovora bo'lishi lozim. Fitna deb bir-birlarini o'ldirishlari kerakmi? Shu payt Mulla Fanoriy kirib keldi va salom berdi. Hech kim biror ish qilishga urinmasin. Men sultonimizga bir maktub yozaman va Bursa qozisi sifatida masalaning asl mohiyatini izohlab beraman. Yaqinda sultonimizning o'zi ham kelib qolsa kerak. O'sha vaqtgacha hamma jimgina kutib turishi shart. Hech kim hech narsa qilmasin va hech narsa demasin. Alloh nimani taqdir qilgan bo'lsa, o'sha narsa bo'ladi. Muhammad Shamsiddinning qanday aybi bo'lishi mumkin? Nega uni ayblashayapti? Sultonga kuyov bo'lmoqchi bo'lgan ba'zi g'alamislarni ko'ra olmasligi, bir ikki og'iz so'zi mana nimalarga sabab bo'lganda. Ularning yolg'on gaplari sababli musulmonlar bir-birlarini o'ldirishlari mumkin edi. Buning ismi fitna bo'lib, eng xavfli narsa edi. Bir olov edi va hammani yoqib yuborishi mumkin. Anchadan beri birinchi marta Muhammad Shamsiddinni shunday xafa mahzun holatda ko'rib turardim. Yuzida menga notanish nimadir paydo bo'lgandi. Bu g'azab edi va avvallari uni hech ham ko'rmagandim. Fitna chiqarishga uringanlardan g'azabda edi. Fitna nima ekanligini o'sha kuni angladim. Mulla Fanoriy nimalar yozdi, nimalar qildi xabarim yo'q, lekin hamma narsa to'xtab qolgandek bo'ldi. Hamma jimgina kutayotgandi. Sulton Boyazidning kelishi vaqti ham yaqinlashib qolgandi. Xo'sh, sulton kelsa nima bo'ladi? Men Mulla Fanoriyman. Tug'ilganimdan beri umrimni ilm yo'lida o'tkazdim. Qaysi shaharda olim bor deyishsa, o'sha olimni huzuriga oshiqdim. Menga bir harf o'rgatadigan inson haqida eshitib qolsam, uning huzuriga otlandim. Ilm orqasidan Usmoniylar davlatining poytaxti Bursa shahriga kelib qoldim. Men bu shaharga kelganimda Bursa shahri Usmoniylar davlatining markazi edi.
Keyinchalik Edirne shahri bu davlatning poytaxti bo'lgan bo'lsa-da, Bursa shahri Usmoniylar davlatining qalbi bo'lib qolaverdi. Olgan ilmlarim bu shaharda qozi bo'lishimga sababchi bo'ldi. Yo'limda qanday to'siqlar chiqmasin, ilm o'rganishdan aslo voz kechmadim. Har turli ilm bilan shug'ullandim, o'rgandim. Ammo qalb ilmini, ko'ngil ilmini o'rgana olmadim. Bu ilmga yo'l yurib, izlanib yoki o'rganib erishib bo'lmasdi. Bu ilm nasibaga bog'liq edi. Qanchalik qidirma, topa olmasliging mumkin. Biroq nasibang kelganida uning o'zi seni topib oladi. Amir Buxoriyni birinchi marta ko'rganimdayoq men izlagan inson ekanligini sezgandim. Uni hali anchagina yosh edi-yu, lekin qalbi dengizlarga, irfoni esa dunyolarga sig'mas edi. Kunlarni tunlarga, tunlarni kunlarga ulab u bilan suhbat qilardik. Qalbimni tarbiya qilishni undan o'rgandim. Xalq ham uni hurmat qilar, yaxshi ko'rardi. Bu zotni sevmay bo'ladimi? Payg'ambar alayhisalomning avlodlaridan edi. U zotning hikmatlari bilan bizning diyorlarga kelganda, insonlar uni o'z bag'riga bosishdi. Hundi Fatima xotin bilan turmush qurdi. Payg'ambar alayhisalomning ishoralari bilan bo'lgandi bu voqea. O'zim guvohi bo'ldim. Bu holatni Amir Buxoriy aytmagandi. Payg'ambar alayhisalom aytgandan keyin bunga qarshi chiqib bo'larmidi? Men ham qarshi bo'lmadim. Ammo fitnachilar ham bor edi. Ular indamay qarab turisharmidi? Atrofimizda Sulton Boyazidga kuyov bo'lish niyatida yurgan qanchadan qancha insonlar borligini bilardim. Biroq ularning fitna chiqarib Sulton Boyazidga yolg'on xabar berishlarini xayolimga ham keltirmagandim. Sulton Boyazidning g'azablanganini avval ham ko'rgandim. Shuning uchun uni yildirim, ya'ni chaqmoq deyishardi. G'azablangan vaqtlarida mendan boshqa hech kimning so'ziga quloq solmasdi. Lekin hozirgi vaziyat nozikroq edi. Sultonga qanday tushuntirishni, nima deb izohlashni bilmay qolgandim. Agar gaplarimga quloq solmaydigan bo'lsa, o'ziga ham, davlatga ham ziyon bo'lishi aniq edi. Hamma narsani o'ylab ko'rib, Bursa qozisi sifatida sultonga bir maktub yozdim va shunday dedim. Bandalarini kechiruvchi, ularni himoya qiluvchi Allohning ismi bilan boshlayman. Allohning bandalari ichida eng ojizi bo'lgan kamina Usmoniylar mulkining sohibi, jang maydonlarida dushmanlarga chaqmoq bo'lib yopirilgan o'z xalqini adolat va huzur bilan boshqarayotgan Sulton Boyazid hazratlarining zafari bilan muborakbod aylab, umrlari uzun bo'lishini Allohdan so'rab qolaman. Sultonimizga ma'lumdirki, Iso alayhissalom o'ziga ergashganlardan 3 kishini bir mamlakatga, o'sha yerning aholisini Alloh yo'liga chaqirsinlar deb yuboradi. Lekin o'sha mamlakat aholisi 3 kishini yolg'on gapiryapsizlar deb o'ldirishadi. Keyin qilgan ishlardan xursand bo'lishadi, ammo bu holat Alloh taologa yoqmaydi. O'sha mamlakatga dahshatli, qo'rqinchli bir qichqiriq yuboradi. O'sha qichqiriqni eshitgan insonlar halok bo'lishadi. Dunyo va oxirat ne'matlaridan ham mahrum bo'lishadi. Sultonim, sizga shuni ma'lum qilmoqchimanki, siz o'limga hukm qilgan inson Muhammad Shamsiddin bo'lib, xalq uning karomatlariga guvoh bo'lgan va Amir Sulton deb ataydi. Payg'ambar alayhissalomning avlodlaridan bo'lib olim va orif yigitdir. Bu yigitga o'xshagan inson shu vaqtga qadar hali Rum diyoriga qadam bosmagandi. Bunday insonni hadiyalar yuborib Buxorodan o'z mamlakatimizga olib kelganingizda bu sizning shon sharafingizni ko'targan bo'lardi. Mana hozir bizning tuproqlarimizda. Bu yigit ma'naviy hikmatlar bilan Bursaga kelib qolgan. Ya'ni bu yerga kelishi tasodif emas. Uni bu yerga Alloh yuborgan. Sultonim, hozir siz shu yigitcha sababli Payg'ambar alayhissalomga quda bo'ldingiz. Siz yuborgan askarlar yuqorida so'zimning boshida aytgan qissadagi kabi halok bo'lishdi. Ularning janozasini o'qib, keyin dafn qildik. Fitnachilarning yolg'onlariga ishonib, bu ishdan voz kechmaydigan bo'lsangiz, bunday falokatlar davlatimizning boshiga ham kelishi mumkin deb qo'rqaman. Qaror va farmon Muzaffar sultonimizga oiddir. Bursa qozisi banda Mulla Fanoriy. Maktubni tugatib, chopar orqali Edirnadagi saroyga yubordim.
Kutdim, lekin javob kelmadi. Keyin bilishimcha Sulton Boyazid yo'lga chiqqanmish. Bursaga kelayotganmish. Bursa. 1396-yil. Pushaymonlik nima ekanligini o'sha kuni angladim. Shahar devorining shundoqqina yonida deyarli Bursaning butun aholisi saf tortgan. Sulton Boyazidning kelishini kutishardi. Xalq Nig'boluda dushmanni tormor keltirib zafar bilan qaytayotgan sultonni kutib olish uchun ko'chalarni to'ldirgandi. Tumonat odam to'plangan. Bursada shunchalik ko'p inson borligini bilmas ekanman. Xuddi bayramga o'xshar, hamma xursand edi. Shukrlar bo'lsin. Haqiqiy bayram havosi hukmron edi. Zafar xabari kelmasidan avval har namozdan keyin dushman bilan jang qilayotgan askarlar uchun duolar qilinardi. Zafar haqidagi xabar kelganidan keyin esa shukr duolari qilindi. Mana hozir sultonni kutayotgan xalqning ko'zlarida ham shukr alomatlari porlab turar edi. Lekin insonlar xavotirda edi, chunki Muhammad Shamsiddin bilan bo'lgan voqeani hamma eshitgandi, hamma bu haqida bilardi. Unga biror korhol bo'lishidan cho'chiyotgan edi. Buning ustiga oxirgi voqealardan keyin siri ham oshkor bo'lgandi. Shu vaqtgacha hamma uni go'zal, axloqli bo'lgani uchun yaxshi ko'rardi. Endi uning ko'ngillar sultoni ekanligini ham bilib olgandi. Hozir esa unga zarar yetmasmikin deb qo'rqishayotgan edi. Biz ham saroy tashqarisida kutayotgandik. Arkoni davlat hamma o'sha yerda edi. Mulla Fanoriy Muhammad Shamsiddinning yonida edi va undan bir lahza bo'lsin uzoqlashmasdi. U ham xavotirda edi. Buni ko'rib turardim. Faqatgina Muhammad Shamsiddin xotirjam edi. Yuzida, turishlarida xavotirdan asar yo'q edi. Ko'p o'tmay bir ovoz eshitildi. Sultonimiz kelmoqdalar, deya baqirdi qal'a burjlaridan birida turgan askar. Hamma o'zini tartibga keltira boshladi. Ko'p o'tmay butun haybati bilan Sulton Boyazid ko'rindi. Egnida atlas chopon, boshida uzun salla, beliga naqshinkor qilich taqib olgandi. Sulton muhofizlar qurshovida ot ustida viqor bilan kirib kelishdi. Shu payt butun Bursa jo'r bo'ldi. Sultonimizning umrlari uzoq bo'lsin. Hech qachon mag'rur bo'lma sultonimiz. Alloh barchadan buyukdir. Sulton Boyazid o'zini kutib olishga chiqqan xalqiga yo'l-yo'lakay salom berib, qo'riqchilari bilan birgalikda unga muntazir bo'lib turgan davlat ayonlarining qarshisida asta-sekin otidan tushdi. Sultonning xos odamlari, vazirlar, sarkardalar, olimlar qo'l qovushtirgan holatda sultonga salom berishdi. U yerdagilar birma-bir: "Muborak bo'lsin sultonim, Alloh uzoq umr bersin, davlatimiz doim bo'lsin", deyishardi. Sulton Boyazid ularning har birini yuziga birma-bir qarab chiqardi. To'g'risini aytganda sultonda ozgina mag'rurlik ham bor edi. Xursand edi. Shukr qilayotgandi, biroq ko'zlarida g'azab ham bor edi. Hamma sultonga mahliyo bo'lib qarab turarkan, sulton to'satdan to'xtadi. O'girilib ko'zlarini qisgan holda Muhammad Shamsiddinga qaradi. Diqqat bilan hayratlanib unga qarab turardi. Bir muddat ko'zini undan uzmadi. Bu holatni ko'rganlar bir-birlariga ma'noli qarab qo'yishardi. Muhammad Shamsiddin esa xotirjam qo'llarini bog'lagan holatda turardi. Sulton Boyazid unga yaqinroq kelib ro'parasida to'xtadi. Og'zidan Subhanalloh so'zi tushmasdi. "Seni tanidim", dedi kutilmaganda. Bu holatni kuzatib turgan Mulla Fanoriyni qo'rquv bosdi. U ham suhbatga qo'shilmoqchi bo'ldi, ammo sulton unga e'tibor bermadi. Sehrlangandek Muhammad Shamsiddinga qarab turardi. "Men seni ko'rganman, seni tanidim." Bu suhbatga hech kim tushunmadi. Bu holat yaxshilikka olib bormaydi deb o'ylashayotgandi atrofdagilar. Chunki hamma o'zidan ruxsatsiz qizi bilan turmush qurgan bu insonni tanib qolganini va hoziroq unga jazo berishini taxmin qilishayotgandi. "Sultonim", deya suhbatga qo'shildi Mulla Fanoriy. Lekin sulton o'ng qo'lini ko'tarib jim bo'lishni buyurdi. Qo'lini ko'ksiga tiqib bir mato oldi. Qon izi bo'lgan bir mato edi. "Men bu matoni bilaman. Bu yerdagilar ichida faqatgina men bilsam kerak bu matoni.
O'sha kuni tunda jang maydonida paydo bo'lib qolganimizda Muhammad Shamsiddin Sultonning yarasini shu matoning yarmi bilan bog'lab qo'ygandi. O'sha ro'molchaning yarmi edi. Sen o'sha tunda jang maydonida yaralangan askarlarning, hatto mening yaramni ham bog'lab qo'ygan yigit emasmisan?" dedi Sulton Boyazid. Muhammad Shamsiddin jim turar, Sulton Boyazid ham undan ko'zini uzmasdi. Atrofidagilar esa nima bo'layotganini tushunmasdi. Muhammad Shamsiddin hech narsa demadi, faqatgina qo'ynidan o'sha ro'molchaning yarmini olib sultonga uzatdi. Engiruz qalasida darvozani ochib, askarlarga yo'l ko'rsatgan ham sen eding-a? Muhammad Shamsiddin yana jim edi. Biroq Sulton Boyazid hammasini anglagandi. O'sha inson ekanligini anglagandi-yu, haligacha masalaning asl mohiyatiga yeta olmagandi. "Xo'sh, buni qanday qilib uddalading?" Muhammad Shamsiddin shu payt gapirishni boshladi. "Alloh taqdir qilsa, hamma narsa bo'lishi mumkin, sultonim." Sulton Boyazid hayratdan tosh qotdi. Yuzida rang qolmadi. "Xo'sh, kim bo'lasan aslida?" Shu payt Mulla Fanoriy suhbatga qo'shildi. "Sultonim, bu yigit sizga yuborgan maktubimda yozgan Payg'ambar alayhissalomning nabiralaridan biri. Sizning kuyovingiz Muhammad Shamsiddin, ya'ni Amir Sulton bo'ladi," dedi. Buyuk hukmdor qotib qolgandi. Hammaning ko'zi sultonda, sulton esa lol edi. Muhammad Shamsiddindan ko'zlarini uzolmasdi. Bo'lib o'tgan voqealarni, boshidan o'tkazgan hodisalarni o'ylayotgandir balki. Ko'zidan bir tomchi yosh oqib tushdi soqoliga. "Buni men va Mulla Fanoriy ko'rdik, xolos." Shundan keyin kutilmagan bir voqea sodir bo'ldi. Buyuk hukmdor, bir ota o'z farzandi, bir aka o'z ukasi bilan didorlashgani singari Muhammad Shamsiddinni quchoqlab oldi. Bu holat pushaymonlik edi. Pushaymonlikning bu dunyodagi eng yorqin misoli ko'zdan oqqan yosh edi. Shuni ham anglab yetdimki, sultonlar ham yig'lar ekan. Shu payt sulton nimadir dedi va buni Muhammad Shamsiddin ikkalamiz eshitdik. "Meni kechir. Meni kechir, bilmabman." Pushaymonlik nima ekanligini o'sha kuni angladim.